yaxshi balet qilishdi, g'alaba ham munosib bo'ldi. Ну, Neftchi jamoasi haqida gapirish kerak. Neftchi O'zbekistonda hozirgi chempionatimizda eng yaxshi himoyalanadigan, kam gol o'tkazadigan jamoa, lekin biz bugun raqib darvozasiga yo'l topa oldik. O'sha uchun biz standartlarga, o'sha vaziyatlarga e'tibor qaratgan edik. Bugungi g'alabaga mana shu omil bo'ldi. Albatta yigitlarga rahmat aytish kerak. Neftchi jamoasi bilasizlar, 12 kun oldin o'tkazgan edi. Biz 5 kun oldin o'ynadik, og'ir o'yindi. Shunga qaramasdan biz jismonan ham o'sha harakatda ham Neftchi jamoasiga hech qanaqa imkoniyat bermadik. O'sha uchun tayyorgarligimiz yaxshi ekan, biz buni amalda ko'rsata oldik. Biz Neftchi jamoasi ular kam o'yin o'tkazgani, 10 kunda bitta o'yin o'tkazgani bizga ozgina xavotir bor edi, lekin yigitlarga rahmat aytish kerak, bugun jismoniy tarafdan ham, taktik tarafdan ham bugun raqibdan ustun edik. Legionerlar o'zini oqladi bugun. Albatta g'alaba qozongan edi, albatta bu jamoaniki bo'ladi, lekin muhim gollarni urishdi, ularga ham alohida rahmat. O'yinning oxirida Neftchi bosh murabbiy yordamchisi bilan keskinlikka bordingiz va buni nimasi tafsilotlari menimcha o'quvchilarga juda ham qiziq. O'quvchilarga qiziq bo'lsin deb ba'zida shunaqa holatlarga kelib turamiz. Yordamchi murabbiysiga borib to'g'rimda edi, qo'limni uzatuvdim, qo'lini olib ketdi. Bu men uchun juda og'ir tuyuldi. Bu har qanday holatda ham odam o'ziga kuch topa bilish kerak, mag'lubiyatni qabul qilish kerak. Men tushundimki, hazm qilish ular uchun juda qiyin bo'ldi. Balki o'ylagandir ular mag'lubiyatsiz bu yil chempionatni o'tkazamiz deb. Qarshida kelganda har doim o'ylab o'ynash kerak. Qarshi jamoasi bu boshqa jamoa emas, o'sha uchun bizni jamoamiz boshqacha deb bekorga ta'riflamaydi. O'sha uchun bu menga og'ir bordi, ozgina jahlim chiqdi. Bu uchun albatta uzr so'rayman agar o'zimni noo'rin tutgan bo'lsam. Lekin Neftchi jamoa shtab a'zolari ham, murabbiylar a'zolari ham o'zini bunchalik tutmagan edi. Biz Farg'onada mag'lubiyatga uchraganimizda qo'l berib, tan olib maydondan chiqib ketganmiz. Har qanday odamga qo'lingni uzatsang, qo'lini olib ketsa, bu sizga ham har kimga og'ir botadi. O'sha uchun menga og'ir botdi. Neftchi jamoasi bilaman, yaxshi jamoa. Lekin bu harakatini men oqlamayman, unsam. Azizbek Omonovni oxiri ko'rsatayotgan o'yinlar orqali terma jamoaga chaqirib olishga loyiq deb hisoblaysizmi? Ko'p o'yinchilarimiz loyiq. Chunki bilasizlar, terma jamoa bir sxemada o'ynaydi, ba'zida biz ham bu sxemada o'ynab turamiz. O'sha uchun o'ylaymanki, hozirgi holati menimcha yaxshi holatda. Omonov ikkita o'yinda ham ko'ryapsizlar, juda katta hajmdagi ishni bajaryapti. Kerakli gollarni uryapti, vaziyat yaratyapti. O'sha uchun holati yaxshi, men o'ylaymanki, munosib. Lekin hozir bilasizlar, terma jamoani yig'ini bo'ladi. Ular 18-igacha yig'in bo'ladi. O'sha uchun men iltimos qilgan edim jamoamiz a'zolariga ozgina yengillik berib, chunki biz 19-ida polufinal kubogi o'ynaymiz. Shuni biz iltimos qilgan edik, lekin hali o'sha yakuniy qarorni biz olmadik. Har bir o'yinga nastroy qilaveraylik, har bir o'yinga g'alaba bilan chiqaveraylik. Ba'zi shunaqa bo'lib qoladi, bitta o'yinni yutsak chempionlik haqida gapirib qolamiz. Har bir o'yinga g'alaba uchun chiqaylik, yog'ini Alloh o'zi ko'rsatsin. Chempionlik poygasida Paxtakor va Navbahorga ham shunday saboq bera olamizmi? Hozir shuning uchun aytdim, har bir o'yinga. Biz Paxtakor bilan ham, Navbahor bilan ham o'ynaymiz. O'sha uchun har bir o'yinga agar g'alaba qozonib yursangiz, oldingizdagi maqsadga erishasiz. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat.